Ketdi, ketdi, bola, ko'rpachani ikkinchisini oyoqqa solgin. Dasturxon solib qo'yganman. Hozir boraman. Alo, Javob. Gruppani o'qidingmi, kelib qoldingmi? Ya, o'rtoq, men ishdaman, brat. O'zinglar maza qilib o'tiravering. Keyingi safar boraman, xo'p? Bo'l, bo'l, xo'p. Bo'pti. Bolalar! Qo'linglarga hammang telefonni ol. Plan B. Akalar, sizlar zakaz beruvmidinglar? Voy, keldi. Nihoyat. Shunaqa qilib chaqirmasak sen kelmasding. Javob, o javob. Ha, qilasan Javohirda? Bu ham boradimi? Yo'q, bormaydi. Sen navbat. Javob cho'milgani boradimi? Yo'q, uyda yo'qman. Javob cho'milgan borasanmi? E, jonga tegdi shu o'rtoqlaring. Bor cho'milsang cho'milib kel. Sana boshqa qiladigan ishlaring yo'q, e? Yo'q, aynan men zakaz olib kelishimni qayerdan bilding? Men zakaz berib ko'rdim. Men ham zakaz berib ko'rdim. Men ham zakaz berdim. Men ham zakaz qildim. Bittasi bo'lmasa bittasida baribir kelarding-da. Sen olib kelmaguncha zakaz quvurardik. Ke. Ke, Sani senga olib kela qol. qo'yganmiz. Nima qaralaring? Rostdan shuncha narsani men uchun zakaz qildinglarmi? Yo'q, nima sen uchun bo'ladi? Volt Plusga obuna bo'lganmiz. Yetkazib berish 0 so'm. Uni ustiga Volt Plusga obuna bo'lganlar Fidap tomonidan 50% gacha chegirma bilan long chicken, chicken cheese, lavash kabi mahsulotlarni bemalol xarid qilsa bo'ladi. Eng qizig'i sen o'zingni Java 15 promokodini ishlatganmiz. Ha, shu striylar bilasanlar-da, promokod yangi foydalanuvchilar uchun birinchi 3 ta buyurtmaga 45 ming so'mlik chegirma berishini. Ya'ni 15 ming so'mdan 3 ta. O'shandan foydalangansanlar-da. Gap yo'q, gap yo'q. Akalar, sizlar buyurtma beruvmidinglar? Ha, sizlargami?